118 gektar yer maydonida butunlay zamonaviy qiyofada qat rostlayotgan 3-chi mis bojish fabrikasida qurilish montaj ishlari davom etmoqda. Joriy yilning 21 avgust kuni Olmaliq kon-metallurgiya kombinati boshqaruv raisi Abdulla Xursanov boshchiligida kombinat tarkibiy bo'linmalari rahbar xodimlari yangi fabrikaga tashrif buyurishib, amalga oshirilayotgan jarayonlar bilan tanishdilar. Ta'kidlash kerakki, yiliga 60 million tonna madanni qayta ishlash quvvatiga ega bo'lgan fabrikaga jahon standartlariga to'liq javob beradigan xorijiy davlatlardan keltirilgan uskuna va jihozlar o'rnatilmoqda. Pudratchi tashkilot bilan tuzilgan EPC shartnomasi doirasida bunyod etilayotgan mazkur obyekt qurilishida metal konstruksiyalarni tayyorlash va yordamchi uchastkalar ishchi xodimlarini hisobga olmaganda 8568 nafar quruvchi va 820 dan ortiq maxsus texnika ishlamoqda. Qurilish ishlarining har bir yo'nalishi bilan yaqindan tanishgan boshqaruv raisi mas'ullarga jarayonlarni jadallashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berib o'tdi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari ichida yagona bo'lgan va zamonaviy avtomatlashtirilgan boshqaruv tizimiga ega yangi fabrika ishga tushirilgach, kombinatning madanni qayta ishlash quvvati 100 million tonnaga yetkazilishi rejalashtirilgan.